Nega odamlar ichida qoldiq bo'lgan hayvon ichaklarini yeydi-yu, lekin hech kim qoldiq tekkan likopchani ishlatmaydi? Nega oyoq yuvilgan suvni yuzga surtib bo'lmaydi, lekin suzish havzasida esa minglab oyoqlar bo'ladi-ku? Bu hikoyani eshitganingizdan keyin tushunib olasiz. Nyu-Yorklik bir yigit 5 yulduzli mehmonxonaga joylashibdi. U yotoqxonasi eshigini asta ochibdi va birdan ajoyib qad-qomatli, jozibali va bir qiz kirib kelibdi. Hech narsa demay to'g'ri kravatga sakrab chiqib kiyimlarini yirtib unga: "Hozir menga 20 ming dollar bering, aks holda sizni zo'rlashda ayblab shikoyat qilaman. Bu xonada kamera yo'q, hech qachon aksini isbotlay olmaysiz" deydi. Yigit sovuqqonligini yo'qotmay, hech qanday his-tuyg'uga bildirmay daftarchasini olib yozibdi: "Men kar va soqovman. Nima deyotganingizni eshitmayapman. Yozib qo'yishingiz mumkin." Qiz daftarni olib o'z tahdidini so'zma-so'z yozib qo'ydi. Hammasi rejasi bo'yicha ketayotganiga ishonib tabassum qildi. Shunda yigit birdan gapira boshladi: "Menga 20 ming dollar bering, aks holda sizni tovlamachilikda sudga beraman. Bu daftar eng zo'r dalil" debdi. Bir zumda qizning qiyofasi o'zgarib ketibdi. U uzr so'rashga tushib xonadan yugurib chiqib ketibdi. Ertasi kuni u poyezdda Nyu-Yorkka qaytibdi. Poyezdga chiqishi bilanoq o'z o'rnida ko'zoynak taqqan bir yigit o'tirganini ko'ribdi. Chiptasini tekshirib, o'rnini aniqlashtirib, xushmuomalalik bilan: "Do'stim, siz noto'g'ri joyda o'tiribsiz" dedi. Ko'zoynakli yigit darrov jahli chiqib chiptasini ko'rsatib: "Ko'zing ko'rmayaptimi? Bu mening joyim-ku" deb baqiribdi. U baslashmabdi. Bir muncha vaqtdan so'ng poyezd yura boshlagach, u engashib: "Do'stim, siz noto'g'ri joyda emassiz, siz noto'g'ri poyezddasiz" debdi. Ko'zoynakli yigit chiptasiga yana bir qarab, boshdan oyoq qizarib ketibdi. Deyarli o'rnidan sakrab tushib afsuslanibdi. Kechqurun bu yigit bir nechta do'stlarini ovqatlanishga taklif qilibdi. Do'stlardan biri xo'rsinib: "Hozirgi zamonda pul boshqa hamma narsadan ko'ra qiyinroq, qarzga olinadi. Braunni bilasanmi? 3 yil oldin unga 50 ming dollar qarz berganman. Juda yaqin do'st bo'lganimiz uchun tilxat ham yozdirmagandim, lekin 3 yil o'tdi. Braun hali ham pulni qaytarmadi. Ko'p marta bog'lanishga urindim, foydasi bo'lmadi. Juda asabiylashib ketyapman" dedi. Yigit tabassum qilib: "Nega bunchalik murakkablashtirasaan? Hozir unga xabar yoz. Menga qaytarishim kerak bo'lgan 60 ming dollarni qachon qaytarasan?" deb so'radi. Do'sti hayron bo'lsa ham shunday qilibdi. Braun javob beribdi: "Men senga faqat 50 ming dollar qarziman. Qanday qilib 60 ming dollar bo'lib qoldi?" debdi. Yigit tabassum qilib: "Ko'rdingizmi? Endi qo'lingizda dalil bor. Endi uni hech qanday muammosiz sudga berishingiz mumkin" debdi. Bir oydan so'ng do'sti pulini osonlik bilan qaytarib olibdi. Do'sti hayratda qolibdi. "Bunday ayyorlik hiylasini qayerdan o'ylab topdingiz?" debdi. Yigit tabassum qilib: "Ota-onam bolaligimdan menga turli strategiyalar va hayotiy ziyrakliklar haqida kitoblarni o'qitishgan. Sen va mening do'stlarim juda halolsiz. Hayotiy ziyraklik yetishmaydi. Hayotiy ziyraklik boshqalarga zarar berish uchun emas, bu o'zingizni himoya qilish uchun boshqalarning donoligidan foydalanish usulidir. Bunday donolikni yaratish uchun esa odamga albatta to'g'ri muhit kerak. Ofisda to'g'ri muhit hamda to'g'ri etika o'rnatish uchun ko'proq foydali ma'lumotlarni o'zimning Telegram kanalimda berib boraman. Albatta o'tib obuna